Assalomu alaykum aziz yurttaşlar, ahli O'zbekiston, musulmon xalqi, musofir yurtda yurgan aziz hamshaharlarimiz, yurttaşlarimiz, samarqandliklar, bulung'urliklar, umumiy aytganda o'zbekistonliklar, barchangizga alangali salom. Meni tanigan va tanimagan, kanalimni obunachisi bo'lgan va bo'lmaganlarga barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Do'stlar, mana shu bulung'urni sog'inganlar uchun bulung'urni videoga olayapman. Qo'ldan kelgancha mana bulung'ur tumanining ichki ishlar bo'limi yonidan ikki tashka o'zimni magazinni ochdim. Tagida produktovi ham bor. O'zgarishlar ko'p desa ham bo'ladi. Mana ichki ishlar bo'limining qarama-qarshi to'g'rida ikki tashka targ'ib center qurilyapti shekilli. Aniq nima qurilayotganini bilmayman, taxminiy shu targ'ib center deb hisobladim, savdo majmuasi deb. Xo'p, yana yangiliklardan. Buni ichki ishlar bo'limini yonidagi